Shu yil 19-oktyabrda O'zbekiston Respublikasi prezidentining buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy tavalludining 580 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qaror imzolangan edi. Oradan bir yarim oy o'tar o'tmas, ya'ni 2-dekabr kuni aziz yurtdoshlar, ayni shu yo'nalishda bir yo'la 3 ta muhim qaror qabul qilindi. Bular O'zbekiston qahramoni va xalq shoiri Abdulla Oripov tavalludining 80 yilligini, O'zbekiston xalq artisti Botir Zokirov tavalludining 85 yilligini hamda O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimov tavalludining 80 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarorlardir. Hech ikkilamasdan aytish mumkinki, Abdulla Oripov ham, Botir Zokirov ham, O'tkir Hoshimov ham 20-asr o'zbek adabiyoti va san'atida o'chmas iz qoldirgan katta ijodkorlardir. Buyuk fenomenlardir. Ularning tavallud sanalarini munosib tarzda kutib olish va nishonlash, nomlarini abadiylashtirish, ular ijodiga bag'ishlangan xalqaro miqyosdagi anjumanlarning tashkil etilishi, kitoblar nashr etilishi va boshqa ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad kelajak egalari bo'lgan yosh avlodni ularga munosib tarzda tarbiyalashga qaratilgani bilan ham e'tiborga molikdir. Milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan bosh tamoyil asosida taraqqiyotning butunlay yangi bosqichiga qadam qo'yib, bu ulug' zotlarning bezavol adabiy merosi misolida o'zbek adabiyoti va madaniyatini chuqur o'rganish va ommalashtirish har qachongidan ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. E'tiboringizga taqdim etiladigan navbatdagi sharhimiz shu mavzuda. Bundan 100 yil muqaddam buyuk o'zbek shoiri Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon adabiyot yashasa, millat yashar degan otashin da'vat bilan maydonga chiqqan edi. Hayot va tarix sinovlaridan o'tgan teran ma'noli bu so'zlar bugun ham o'z ahamiyati va qimmatini yo'qotgan emas. Dar haqiqat, adabiyot, san'at va madaniyat yashasa, millat va xalq, butun insoniyat bezavol yashaydi. Adabiyotni adabiyot qiladigan, uni abadiyatga muhrlaydigan hech shubhasiz qalam ahli ijodkorlardir. Mamlakatimizda ijod, madaniyat va san'at ahliga yuksak e'tibor qaratilib, har tomonlama qo'llab-quvvatlanayotganining bois ham shunda. Qisqa fursatda poytaxtimizdagi Alisher Navoiy nomli O'zbekiston Milliy bog'ida adiblar xiyoboni tashkil etilib, milliy adabiyotimizning bir qator namoyondalari xotirasi abadiylashtirilgani ham fikrimizga yaqqol misol bo'ladi. Ayniqsa, milliy yuksalishdan milliy tiklanish sari g'oyasi hayotimizning bosh mezoniga aylangani, bugungi sharoitda buyuk ijodkorlarimizning boy ijodiy merosini o'rganish, ularning sermazmun asarlari mohiyatini anglab yetish va yosh avlod ongiga singdirish nihoyatda muhim. Bu borada davlatimiz rahbarining 2020 yil 2-dekabrdagi O'zbekiston qahramoni va xalq shoiri Abdulla Oripov tavalludining 80 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori ayni muddao bo'ldi. Men nechun sevaman O'zbekistonni. Tuprog'in ko'zimga aylab to'tiyo. Nechun vatan deya yeru osmonin muqaddas atayman. Atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga elda yo? Yoki quyoshimi sevgimga sabab? Axir quyoshlik-ku butun Osiyo. Har birimizga yod bo'lib ketgan ushbu misralar o'zbek xalqining hassos shoiri Abdulla Oripov ijodiy merosidan bir shingil xolos. Shoirning o'zbek adabiyoti, madaniyati va ma'naviyatiga qo'shgan hissasi beqiyos. Uning adabiyot bo'stonidagi serqirra faoliyatini har qancha ardoqlasak arziydi. Prezidentimizning qarorlari madaniyatimiz uchun, san'atimiz uchun, badiiy adabiyotimizning taraqqiyoti uchun yangi bir to'lqinlar, yangi bir impulslar beradi. Mana shu adabiyot xiyobonini o'zini oling, keyingi yillarda bu katta madaniyat jarayonlarini, qanday katta oqimlarni hatto boshlab beryapti. Ayniqsa yoshlarni adabiyotimiz, san'atimiz, mumtoz adabiyotimizni, ulug' adabiyotimizni ulug' namoyandalari bilan yaqindan tanishishi, ularning asarlarini mutolaa qilishi,
ijod maktablarini yaratilishi mana qarang. Qancha ijod maktablari dunyoga keldi va bularda hozirgi zamonda 21 asrni nasli ta'lim tarbiya olib o'sib uni kelajakka ishonch bilan qadam tashlab boryapti. Abdulla Aripov tavalludining 80 yillik nishonlar ekanmiz. Mamlakatimiz tarafidan juda katta tadbirlar rejalashtirilgan. Bu tadbirlarda asos negizida Abdulla Aripov fenomenini qayta kashf etish, mamlakatimiz ahliga, yoshlarning shuuriga uning qay darajada iste'dodli bir shoir ekanligini, qay darajada millatparvar, vatanparvar, qay darajada inson qalbini anglaydigan ijodkor ekanligini anglatishimiz, singdirishimiz kerak. Dunyo ahliga Abdulla Aripovni kim ekanligini biz namoyon va namoyish qilishimiz kerak. Shu ma'noda tabiiyki, uning asarlari boshqa chet tillarga tarjima qilinadi. Abdulla Aripov haqiqiy ma'noda bizning zamonimizda Hazrati Alisher Navoiysi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Abdulla Aripov ustozimizni tanlangan asarlarini nashr etdi. So'z chamani ruknosida ixcham kitoblarini nashr etdi. Va bunda mana endi ikki tomlik asarini nashr qilish, Qoraqalpoq, rus va boshqa tillarda asarlarini tarjima qilish borasida allaqachon biz ishlarni boshlab yubordik. Bularni hammasi o'ylaymanki, Abdulla Aripovni yana bir karra xalqimizga yaqinlashtiradi. Davlat madhiyasi muallifi sifatida ham tariximizda o'chmas iz qoldirgan buyuk shoir, yosh ijodkorlarni yuksaklarga parvoz qildirgan mehribon ustoz sifatida doimo qadrlidir. Qarorga muvofiq, O'zbekiston qahramoni Abdulla Aripov tavalludining 80 yilligini nishonlash bo'yicha chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqiladi. Kelgusi yil mart oyining 3-10 kunligida shoir xotirasiga bag'ishlangan tantanali adabiy badiiy xotira kechasi o'tkaziladi. Qarorni o'qib, yana bir bor faxrga to'ldim. Bizning oilamiz, hammasi albatta buni juda ham xursand bo'lamiz. Amlakani nomini abadiylashtirish uchun ko'p ishlar kiritibdi. Juda katta gap bo'lar. O'tgan yili prezidentimiz menga fidokorona mehnatlari uchun degan orden berdilar. Davlat tomonidan bizni shoirimizga ko'rsatgan fidokorona mehnati uchun deb orden berganidan keyin men yanada burchli bo'lib hisobladim o'zimni. Qo'limda hali e'lon qilinmagan juda katta oylik she'rlar bor. Ularni tayyorlab kitob chiqarmoqchimiz nasib bo'lsa. Keyingi yillarda joylarda tashkil etilgan ijod maktablari ilm-fan, madaniyat va san'at ahliga qaratilayotgan e'tibor namunasi sanaladi. Jumladan, Qarshi shahridagi Abdulla Aripov nomidagi ijod maktabida bugun ko'plab iste'dod egalari kamol topmoqda. Shu maktabga kelganimdan beri meni qalb tug'yoni, orzular kamalagi kabi she'riy kitoblarim nashrdan chiqarildi hamda yilning eng iste'dodli yosh shoirasi respublika ko'rik-tanlovida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Bizga bu maktab imkoniyatlar eshigini ochib berdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Biz mana shu imkoniyatlardan unumli foydalanib, kelajakda Abdulla Aripov, Zulfiya xonim kabi shoir va shoiralarning izidan dadil borib, O'zbekiston nomini jahon minbarlarida butun dunyoga tanitamiz. Yoshlarni vatanga muhabbat ruhida tarbiyalashda Abdulla Aripov she'riyatining o'rni beqiyos. Shuning uchun ham qarorda o'quvchilar hamda talabalar o'rtasida "Men nechun sevaman O'zbekistonni" mavzusida insholar tanlovini o'tkazish, Abdulla Aripov nomidagi ijod maktabida esa Mitti yulduz jilolari she'riyat bellashuvini tashkil etish vazifa qilib belgilangan. Mitti yulduz jilolari she'riyat tanlovining, ya'ni she'riyat bilimdonlarining birinchi bosqichi mana shu maktabimizda o'tkazishni rejalashtirganmiz. Bundan tashqari "Men nechun sevaman O'zbekistonni" ko'rik tanlovining maktab bosqichini mana shu ijodkor o'quvchilarimiz bilan birgalikda o'tkazmoqchimiz. Maktabimizda bir qator adabiy to'garaklar mavjud. Shulardan biri Abdulla Aripov izdoshlari to'garagi hisoblanadi. Bugungi kunda ushbu to'garakning faol ishtirokchilarining sara she'rlarini to'plab kitob tayyorlashga harakat qilyapmiz va mart oyida ushbu kitobni
Bası, xalq shirligini yo'qotmay kelyapti. San'at ostonasiga qadam qo'ygan iste'dodli yoshlarning Botir Zokirov repertuariga murojaat qilishining boisi ham shunda. Negaki, vatanga muhabbat, ona yurtga sadoqat tuyg'ulari yoshlar qalbiga asl san'at orqali singadi. Prezidentimizning O'zbekiston xalq artisti Botir Zokirov tavalludining 85 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori uning ijodiy merosini keng targ'ib qilish, xotirasini abadiylashtirishga, yurtimizda milliy estrada san'atini yanada rivojlantirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Men buni 35 yil kutilgan haqiqat deb atagan bo'lardim. Botir Zokirovdan ulkan meros qolgan edi. Botir Zokirov juda ajoyib yozuvchi bo'lgan. Uni asarlariga Asqat Muxtordek bizning atoqli adibimiz Oqyo'l tilab shu hikoyalarni Guliston jurnalida chop etgan. Va Botir Zokirov juda katta rassom edi. Botir Zokirov librettalar yozgan dramaturg edi. Masalan, poytaxtimiz Toshkentda milliy estrada san'ati oliy maktabini ochilishi bu ham bir tarixiy voqea. Bugun mana shu maktab bizga bugun o'sha yoshlarning qalbiga Botir Zokirovning yaratib ketgan mo'jizalarni soladi. Hali bu o'sha maktab tashkil etilgandan keyin yangi Botir Zokirovlar men chiqishiga ishonaman. Botir Zokirovni birinchidan shu tadbirni o'tkazishini o'zi katta bir daraja bo'lyapti. Endi estrada nimasini ochish bu juda katta gap, chunki yoshlar biz ham Botir Zokirovga o'xshab yulduz bo'lishni xolab shu maktabga kirishadi. U maktabga kirgandan keyin ular professional bo'ladi. Botir Zokirovni maktabini ochish menimcha estrada san'atimiz, umuman qo'shiq janrini rivojlantirishda professional kompozitorlar bilan ishlashda katta hissa qo'shadi deb umiddaman. Ochig'ini aytish kerak, shu paytgacha xalqimiz Botir Zokirovning o'lmas qo'shiqlaridan bahramand bo'lib kelyapti. Barchaga birdek manzurligi bor gap. Biroq milliy estradamiz darg'asi, uning merosi uzoq yillar davomida davlat darajasida bugungidek e'zozlanmagan. Endilikda qarorga ko'ra buyuk san'atkor tavalludining 85 yilligini nishonlash bo'yicha chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqiladi. 2021 yil dekabr oyining 1-10 kunligida san'atkor yubileyiga bag'ishlangan xotira kechasi o'tkaziladi. Men uchun bir katta quvonch. Endi Botir akam, masalan, Zokirovlar sulolasi a'zosi bo'ladigan bo'lsa, men boshqacharoq aytardimki, ajoyib o'lka, ajoyib makon, o'zbek millatini oilasining a'zosi, farzandi. Bu qarorni tarixiy bo'lishi juda ham katta e'tiborga ega bo'lishki, shu yoshlarimiz bilsinki, shu millat shunaqangi farzandlari borligini. Oliy maktab ochiladi, qolaversa akademiya deydi. Bu daraja malakani oshiradigan bir maktab bo'ladi. Qolaversa o'sha Botir Zokirov boshlagan ishlarni tajribamizni shu yoshlarga o'rgatish va yoshlarimizga berish. Botir Zokirov to'g'risidagi bu qaror butun san'at ahlini xursand qildi. Bu milliy estradaga bo'lgan katta hurmat deb bilaman. Qarorga asosan O'zbekiston Davlat konservatoriyasi joylashgan ko'chaga Botir Zokirov nomini berish ko'zda tutilgan. Qolaversa, san'atkor yashagan Shayxontohur tumani Navoiy ko'chasidagi 3-uchinchi uyga ehtirom sifatida yodgorlik lavhasi o'rnatiladi. Yana bir gap, Botir Zokirov haykalini yaratish bo'yicha tanlov e'lon qilinishi belgilangan. San'at, til, millat tanlamaydi, balki dunyo xalqlari o'rtasidagi do'stlik rishtalarini mustahkamlaydi. Bunga Botir Zokirovning san'at namunalari turli millat va elatlar tomonidan sevib tinglangani ham yaqqol misol bo'ladi. Abdulla Aripov 80 yilligi, Botir Zokirov 85 yilligi, O'tkir Hoshimov 80 yilligi haqida chiqqan qaror bu nihoyatda muhim, nihoyatda kerakli qaror deb o'ylayman. Davlatimiz rahbari juda ham chuqur o'ylab, juda katta narsa qilyaptir shu narsa bilan. Chunki xalqimiz o'sha boshqatdan yana Abdullakani o'zi uchun kashf qilsin, O'tkir Hoshimovni va Botir Zokirovni ham. Chunki bu insonlar hammasi mana shu vatanimizni ravnaqi uchun, vatanimizni yana ham go'zal bo'lishiga o'zining hissasini qo'shgan insonlar. Milliy adabiyotimiz ravnaqiga o'zining betakror asarlari bilan munosib hissa qo'shgan ijodkorlar orasida atoqli adib va jamoat arbobi O'tkir Hoshimovning ham alohida o'rni bor. Xonadoningizda keksa odam bormi? Baxtli ekansiz. Dunyo tashvishlaridan to'yib ketsangiz, shularni ziyorat qiling. Hayot abadiy emasligini o'ylab, taskin topasiz.
Xonadoningizda go'dak bormi? Siz ham baxtli ekansiz. Dunyo tashvishlaridan to'yib ketsangiz, go'dakni bag'ringizga bosing. Hayot abadiy ekanini o'ylab taskin topasiz. Prezidentimizning O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimov tavalludining 80 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori uning ijodiy merosini keng targ'ib qilish va xotirasini abadiylashtirishdek ezgu maqsadga xizmat qiladi. Jumladan 2021 yil avgust oyining 1-10 kunligida O'tkir Hoshimov tavalludining 80 yilligiga boshlangan adabiy badiiy xotira kechasi o'tkaziladi. Prezidentimiz qarorlari O'tkir Hoshimovning millionlab muxlislarini xonadonlariga shodiyona olib keldi. O'tkir Hoshimov haqiqatan ham el sevgan adib edi. Xalqimizni ardog'idagi adib edi. Hozirgacha u kishini yuzlab kitoblari chop etildi. Bu qaror nafaqat O'tkir Hoshimovga, nafaqat adabiyotimizga, millionlab kitob muxlislariga, millionlab mutolaani o'zini joni dili deb bilgan yoshlarimizga favqulodda yangilik olib keldi. Katta voqea bu. Ma'naviyatimizga, madaniyatimizga, adabiyotimizga bo'lgan e'tiborni olib keldi. Bizning adabiyot O'tkir Hoshimov, Abdulla Oripov va boshqa ijodkorlarimiz timsolida qadrlanayotgan adabiyot, qadrini topayotgan adabiyot maqomiga ega bo'lib bormoqda. O'tkir Hoshimov deganda, avvalo uning Bahor qaytmaydi, Dunyoning ishlari, Ikki eshik orasi kabi mashhur asarlari yodimizga tushadi. Ijodkorning asarlari nafaqat o'zbek zamonaviy adabiyoti rivoji uchun, balki yangi film va spektakllar yaratish uchun ham asos bo'ladi. Men seni otangman. Shavkatjon? O'tkir Hoshimov tavalludini 80 yilligi keng umumxalq miqyosida nishonlanar ekan, demak bu yerda bir qator tadbirlar belgilangan. O'tkir Hoshimov dramaturg bo'lgan, ajoyib sahna asarlari bor va bularni yana qaytadan sahnaga chiqarilishi, xalqqa yetkazilishi nazarda tutilgan. Shu bilan birgalikda O'tkir Hoshimov nomi poytaxtdagi eng yirik ko'chalardan biriga qo'yilishi nazarda tutilgan. Bular hammasi men nazarimda yil davomida endi biz O'tkir Hoshimovni ijodi bilan yashaymiz. Bu qarorlarni xalq ich-ichidan kutib, o'shandagi holatga o'zlarini bir tayyor deb turgan edilar. Adabiyotga, san'atga bo'layotgan davlatimiz, hukumatimiz tomonidan bo'layotgan bunday bir ehtirom, bunday bir katta bir mehr, muhabbat bu bilasizmi? Bu kelajak avlodlar oldidagi ham juda katta bir oltin zina poyalaridan biri hisoblanadi. Chunki adabiyoti yuksak xalqning umri boqiy bo'ladi. Dunyolar bilan bemalol bellasha oladi. Bizda keyingi paytlarda shu adabiyotga, san'atga bo'layotgan e'tibordan barchamizning ko'nglimizda juda katta bir quvonch ifodasi qabalqib turibdi. Prezidentimiz birinchi marta ijodkorlar bilan uchrashganlarini o'zi ham adabiyot oldiga, ijodkorlarimiz oldiga ko'p masalalarni qo'yib, ayni paytda ularga yaratib beriladigan sharoitlar haqida to'xtab o'tgandilar. Mana shularni mevasi sifatida biz bugungi kunda o'zimizni yozuvchilar uyushmamizni oppoq chiroyli muhtasham binosiga ega davlatimizni bu qilayotgan g'amxo'rliklari buyuk adabiyotimizni yanada yuksalishi yo'lidagi ulug' qadamlardir. Xulosa o'rinda aytadigan bo'lsak, mamlakatimizda milliy adabiyotimiz, madaniyat va san'at rivoji yo'lida amalga oshirilayotgan bunday sa'y-harakatlar bugungi yangilanishlarga hamohang bo'lib, zamonaviy o'zbek madaniyati va adabiyotini dunyo miqyosida keng tarannum etishga mustahkam zamin yaratadi.